Shu yilning 14-oktyabr kuni soat 21:00 chamasida mast holatda o'zining yashash uyiga keladi. Onasi Fatima Qo'chqarovaning unga "Nega ichib kelding?" deb bildirgan e'tirozi sababli uni haqoratlab qo'l ko'targanligi uchun otasi Polatjon Qo'chqarov ularni ajratmoqchi bo'lgan vaqtida Vasiliddin Qo'chqarov o'zini boshqara olmasdan kuchli ruhiy holatda hovlida bo'lgan xo'jalik ketmoni bilan onasi Fatima Qo'chqarova va otasi Polatjon Qo'chqarovlarni vahshiylarcha urib o'ldirganligi ma'lum bo'ldi. O'qigan ishimdan juda ham pushaymonman, juda ham afsusdaman. Bu ishni men qildim, sizlarga ravo ko'rmayman. Dushmanimga ravo ko'rmayman bu ishni. Hayotda men sizlarga bitta yaxshi maslahatim, ichkilikni umuman ichmanglar. Ichkilikni yaniga ham yo'lamanglar hech qachon. Men bu qilgan ishimdan juda ham afsusdaman. Juda ham kechira olmayotgan ish qildim. Aziz yurtdoshlar, shu mushtipar ota-ona uchun bitta like tugmasi hamda kommentariyaga o'z izohingizni qoldirishni unutmang. Oldindan rahmat. Joriy yilning 14-oktyabrdan 15-oktyabrga o'tar kechasi Azboskan tumani Anorzor mahalla fuqarolar yig'ini Gulzor ko'chasida yashagan Polatjon Qo'chqarov va uning turmush o'rtog'i Fatima Qo'chqarovalarning yashash uyidan tan jarohatlari bilan jasadlari topilgan. Olib borilgan tezkor qidiruv va surishtiruv ishlari natijasida mazkur holat Polatjon Qo'chqarovning birga yashovchi 1988-yilda tug'ilgan o'g'li Vasiliddin Qo'chqarov tomonidan sodir etilganligi oshkor bo'ldi. Voqea quyidagicha sodir bo'lgan. Vasiliddin Qo'chqarov shu yilning 14-oktyabr kuni soat 21:00 chamasida mast holatda o'zining yashash uyiga keladi. Onasi Fatima Qo'chqarovaning unga "Nega ichib kelding?" deb bildirgan e'tirozi sababli uni haqoratlab qo'l ko'targanligi uchun otasi Polatjon Qo'chqarov ularni ajratmoqchi bo'lgan vaqtida Vasiliddin Qo'chqarov o'zini boshqara olmasdan kuchli ruhiy holatda hovlida bo'lgan xo'jalik ketmoni bilan onasi Fatima Qo'chqarova va otasi Polatjon Qo'chqarovlarni vahshiylarcha urib o'ldirganligi ma'lum bo'ldi. Mazkur holat yuzasidan viloyat prokuraturasi tomonidan O'zbekiston Respublikasi Jinoyat kodeksining 97-moddasi 2-qismi bilan jinoyat ishi qo'zg'atilib, tergov harakatlari olib borilmoqda. Yuqoridagi holat bo'yicha huquq-tartibot idoralari Azboskan tumanida keng jamoatchilik ishtirokida muhokama yig'ilishini o'tkazdilar. Unda kishilar o'rtasida mehr-oqibatning yo'qolib borayotganligi, ko'pchilikning befarq va loqayt bo'lib kun kechirishga o'rganib qolganligi, fuqarolarimizni atrofida bo'layotgan hodisalarga tomoshabin bo'lib turishlari keskin qoralandi. Shu o'rinda haqli savol tug'iladi. Agar yon atrofidagi yaqinlar, mahalla-ko'y, do'st va birodarlari ularning yurish-turishlari bilan chuqurroq qiziqqanlari dedi. Balki bunday noxush vaziyat sodir bo'lishining oldi olinarmidi? Bugungi yig'ilish nafaqat menga, balki mana shu Izboskan tuman Anorzor mahallasida barcha xalqimiz kayfiyatini buzuvchi inson omiliga zid bo'lgan oqibat bo'ldiki, bu ota-onani bola tarbiyasidagi shu rolini nihoyatda pastligini ko'rsatiladi. Aholi o'rtasida bizga o'xshagan keksa nuroniylar, ko'cha boshilarni yoki bo'lmasa mahalla ahlini befarqligi deb tushunaman men. Agar qo'shning tinch, sen tinch degan naqlga amal qilgan bo'lsak, jinday notinch hodisani, voqeani eshitsa biz yugurib kelib, qo'ni-qo'shnimizdan, mahalla ko'yimizdan xabardor bo'lib, mana shuni oldini olishimiz kerak. Muhokama yig'ilishida pichoq bilan kimgadir tajovuz qilish erkak kishi uchun katta isnod ekanligi bo'lib o'tgan bu voqeani muhokamada ishtirok etganlarning barchasi oilasi, qarindosh-urug'lari, mahallasidagilarga ibrat olish maqsadida yetkazishlari shart ekanligi qayta-qayta ta'kidlandi. Bu qilgan ishimdan juda ham pushaymonman, juda ham afsusdaman. Bu ishni men qildim, sizlarga ravo ko'rmayman men. Dushmanimga ravo ko'rmayman men bu ishni. Hayotda men sizlarga bitta yaxshi maslahatim, ichkilikni umuman ichmanglar. Ichkilikni yaniga ham yo'lamanglar hech qachon. Men bu qilgan ishimdan juda ham afsusdaman. Juda ham kechira olmayotgan ish qildim. Shuningdek, bu kabi mudhish jinoyatlar uchun jazo muqarrarligi alohida ta'kidlab o'tildi. Muhokama so'ngida Izboskan tumanidagi har bir mahalla fuqarolar yig'inida mazkur jinoyatning kelib chiqish sabablarini tub ildizigacha keng jamoatchilik vakillariga yetkazish bo'yicha sektor rahbarlari, hududiy profilaktika inspektorlari, mahalla fuqarolar yig'ini raislari, ko'cha boshilari, oqsoqollari hamda mahalla faollariga muhim chora-tadbirlar belgilab berildi. UzGlobal TV
jamoat tartibini saqlash, fuqarolar xavfsizligini ta'minlash, giyohvandlik vositalari, portlovchi moddalar, qurol va o'q-dorilarni aniqlashda ishtirok etish, ko'chalar, maydonlar, istirohat bog'lari, vokzallar, aeroportlar va boshqa jamoat joylarida, shuningdek, ommaviy tadbirlarni o'tkazish chog'ida jamoat tartibini saqlash, sodir etilishi mumkin bo'lgan huquqbuzarliklarning oldini olishda qatnashish kinologiya xizmatlari faoliyatining asosiy yo'nalishlari etib belgilandi. It vafodor do'st va yordamchi bo'lib, inson yonida minglab yillardan buyon yashab kelmoqda. U ov qilishda, qo'y podalarini boqishda, omborxonalarni qo'riqlashda, bugungi kunda esa jinoyatlarda va giyohvand moddalarni topishda hamda boshqa muhim ishlarda katta yordam bermoqda. Xususan Andijon shahrida namunali hudud tajribasi doirasida tungi xizmatga jalb qilingan Andijon viloyati ichki ishlar boshqarmasi kinologiya xizmati xodimlari maxsus tayyorlangan xizmat itlar bilan jamoat tartibini saqlashda o'zining samarali hissasini qo'shib kelyapti. 2019-yilning o'tgan 9 oy davomida 400 dan ortiq profilaktik tadbirlarga hamda 150 dan ortiq jinoyat qidiruv yo'nalishida sodir bo'lgan voqea joylariga tezkor tergov guruhi tarkibida kinolog xodimlar o'zlariga biriktirilgan xizmat itlari bilan chiqishlari ta'minlangan. Buning natijasida 80 dan ortiq jinoyatlarning ochilishiga erishildi. Xizmat itlari yordamida qora dori 2019 profilaktik tadbirlar doirasida 10 dan ortiq giyohvand moddalarini saqlash holatlari aniqlangan. Hozirda Andijon viloyati ichki ishlar boshqarmasi kinologiya xizmatlaridan nemis, belgiya, sharqiy Yevropa ovcharkalari, labrador hamda spaniel zotli itlardan foydalanib kelmoqda. Bir so'z bilan aytganda, bugungi kunda huquqbuzarliklarning oldini olish va jinoyatchilikka qarshi kurashishda Andijon viloyati ichki ishlar boshqarmasi kinologiya xizmati xodimlari maxsus tayyorlangan xizmat itlari bilan jamoat tartibini saqlashda o'zining samarali hissasini qo'shmoqda. Videoda reklama yo'qligi uchun like tugmasini bosib qo'yishni unutmang. Agarda kanalimizda yangi bo'lsangiz, podpisatsiya hamda qo'ng'iroqcha tugmasi ham yodingizdan chiqmasin. Qizaloqning poyabzalini dadasi 98 ming so'mga olib bergan va u bilan o'quvchi hech bo'lmasa qishning bir mavsumidan chiqib olishi kerak. Lekin loyli ko'cha bunga yo'l qo'yarmikan? Shuni pul bizga gaplashganmiz, kelishilgan o'tkazib beriladi, keyin boshlanadi, okey? Oy oxirida kelsanglar bo'lib qoladi, noyabr oxirida keyingi oyga. Xohlasa yaxshilab chiqib ketamiz ko'chalar. Bu va'dani eslaysiz. Zangiota tumanining Xonobod mahallasidagilar changdan protivogaz taqamiz deyishgandi. Ular endi changdan qochib loyga tutilishdi. A va'da bilan noyabr oxiri degan edi-ku, mana. Bugun 11-dekabr. Va'da bo'yicha noyabr oxirida tayyor asfaltli ko'chadan yurib kelishimiz kerak edi. Loyli ko'chadan emas. Ha, mana loy, bolalar qiynalyapti bu yerda. Maktabga borish kerak. Ahvolni ko'rib turibsiz. Qanday va'da bergan bo'lsa, shundoq hammasi joyida turibdi. Hozirgi ishlayotgan ishchilar ham ketib yorishdi. Chunki bizaga material olish uchun mablag' ajratishmayapti. Shuning uchun biz bekor o'tirishimiz kerak emas. Hammamizni bola-chaqamiz bor, yashashimiz kerak, deyishyapti. Bu safar ham Zangiota tuman yo'llardan foydalanish unitar korxona rahbari bilan emas, yana xodimi bilan ko'rishdik. Noyabr oxiriga deguvdik, mana bu yo'llarni tayyorlash ishlari ozgina cho'zilib ketdi. Keyin mana bu yo'lni yog'ingarchilik ko'p bo'lib ketdi. Undan keyin sizlar kelib ketganingizdan keyin yog'ingarchilik bo'lib ketdi. O'shaning orasida to'xtalishli bo'lib qoldi. O'shaning uchun ozgina qolib ketdi. Hozir endi bu 2019-2020 dasturiga kiritib berilgan. Natijaga qachon kelaydi? 3 kun. Yanvar oxiri fevralga ham balki o'tib qolar. Qizaloq loyli ko'chadan yana 2,5 oy yuradi. Fevralda kelamiz. Ungacha Zangiota tuman hokimligi bu ishni nazoratga olsa bo'lgani. Dilafruz Jo'rayev va Davron Zufarov va Sibek Olimov markaziy studiya Zangiota tumani. To'g'ri yo'lga yuring, kartoshka olib ketmayapsiz. Andijon tumani Xirabek qishlog'idan harakatlanadigan shofyorlar piyodalardan bu gapni eshitib zerikishgan. Chunki yo'lning 10 km qismi mana shunday ta'mir talab ahvolda. Endi bu yo'ldan tez yordam mashinasini harakatlanishini tasavvur qilavering. Bu yo'lda piyodalardan ham haydovchilarga qiyin. Chunki yo'nalishdagi Damaslarning shinalari bir oyga yaramaydi. Iloji yo'lidan qatnaymiz. Boshqa xot yo'q, yo'l yo'q boshqa. Majburiy xot. Mo'ycha qilishni foydasi yo'q. Hop, mashinadan yuvsangiz, bir chiqib kelsangiz, mo'ychikka boring, yana aka qayerdan keldingiz dedi. Har yili pul yig'ib to'kamiz, shag'al to'kib o'zimiz yayamiz. Bir sezon bitta yomg'ir bilan moshinalar, katta moshinalar bir yurganda chiqib ketadi. Gol vabshe dabdala. Qishloq oilaviy poliklinikasiga olib boradigan yo'lning masofasi 5 km. Shifoxonaga yotqizilgan asfalt qo'shni mahallada to'xtagan. Yo'llardan eshak tug'ib qo'ydi-da. Ha. Hali davlanasi bor odamlarni chiqarib ola olib ketasiz. Davlanasi ko'tarib ketdi, nechta odamni, masalan 1-2 ta odamni qaytarib ketdi o'lguni. Ha. Mana qay yo'l yomon. Shuni bir o'nglab bersin deb aytyapmiz, ala qilamiz, mana qilamiz deydi.
Mashvatgacha yetib keldi endi. 20 daqiqada manzilga yetib kelgan mutasaddilar bu ko'cha 2020-yilgi dasturga kiritilganini ma'lum qilishdi. Asosiy yo'l endi buni shag'allashmas, buni asfaltlashmas. Ish ko'cha bo'lsa endi logo masalasi shag'al shebin bo'lsa, shag'alam qilmayapti, shebin qilib beryapmiz. Asfalt yotqizilgunigacha avtomobil qatnov yo'li va ichki ko'chalarga shebin yotqiziladigan bo'ldi. Shebin deb tomondan boshlaymiz. Shibon to'kinglar. Bitta mandan shag'al bo'lmaydi. Xo'p, shebin to'kamiz. Berilgan va'da ijrosi hatto bir kunga cho'zilmadi. Ko'cha boshidan oxirgacha bo'ydim chuqur holatda edi. Oradan 24 soat o'tib, uning 10 km qismi shag'allashtirilmoqda. Ishonamizki, aholi yo'llari dastur asosida asfaltlanishini ham uzoq vaqt kutmaydi.